Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziz do'stlar, Kamal Yo'ldosh kanaliga xush kelibsizlar. Qur'on Karim suralarini o'qishda davom etamiz. 10-chi Yunus surasini boshlagan edik. 97 oyat o'qigan ekanmiz. Bugun inshaalloh oxirgi qismlarini o'qiymiz surani va shu bilan Yunus surasini bugun tamomlaymiz. Alloh nasib etsa. Yunus surasi Alif Lam Ra bilan boshlanadi. Alif Lam Ra bizning xulosalarimizga ko'ra Ilallohi ar-ruja. O'sha Iqro surasidagi konseptlar tartibidagi navbatdagi konsept. Avvalgi Alif Lam Mim bilan boshlangan suralar avvalgi oyatlariga taqobul etardi Iqro surasidagi. Ya'ni birinchi Alif Lam Mim Baqara surasi edi. Bu Iqro bismi robbikallazi xalaq. Xalaqal insana min alaq edi. Yaratirish, Robbing yaratgan insonni zaif yaratgan. Ya'ni yaratilish, osmonlar va yerni yaratilishi va insonni yaratilishi. Va Baqara surasi ana shu haqda edi. Alloh yaratgan rizqlar va insonni u rizqlarga muhtojligi va o'z rizqlarini qanday bu muhtoj deyilgan banda insoniyat orasida taqsimlanishi markazda shu edi. U yerda infoq, sadaqa, yetimlar, miskinlar, bevalar, urush, tinchlik ana shu mavzular edi, ya'ni yaratilish. Ikkinchi Alif Lam Mim Ali Imron surasi edi. Ali Imron surasi Iqro surasining 3-chi oyatiga taqobul etadi. Iqro va robbuka al-akram. Robbing nihoyatda buyuk jo'mardlik ko'rsatdi. Shunchaki yaratib qo'ydi emas. Yaratishdan tashqari yana ulkanroq ne'mat berdi, yaxshilik qildi degani edi. 3-chi suradagi Alif Lam Mim u ham ayni o'sha Iqro surasidagi keyingi konseptga taqobul etadi. Iqro deyman. Ali Imron surasidagi markaziy ma'no Allohni insonlarga yaxshiligi. Aynan Tavrot nozil qilishi, Injil nozil qilishi va endi Qur'onni nozil qilishi va Tavrotga, Injilga ergashganlarga o'z davrida madad berganidek, Qur'onga ergashganlarga bu davrda madad berishi va bundan keyin ham bu madadni aslo darig' tutmasligi mavzusi edi. 3-chi Alif Lam Mim Sod bilan boshlangan 7-chi sura. U Iqro surasidagi Allazi allama bil qalam. Qalam bilan o'rgatdi degani edi. Qalam bilan o'rgatdi degani yaratilish va yaxshilik qilishni davomi ergashish. Alif Lam Mim Sod. Sodni biz solat dedik. Alif Lam Mim Allohu allama. Alloh o'rgatadi, Alloh biladi. Alloh va ilm mavzusi edi. Solat 7-chi surada birdan keyin boshqasi ergashib kelish mavzusini ko'ramiz. Ummatlar keladi birdan keyin boshqasi. Alloh avvalda bergan va'dasiga ergashadi, rioya qiladi. Iblis o'sha Allohdan olgan izniga ergashadi va qiyomatgacha insonlarni yo'ldan ozdirishga urinadi. Mu'minlar doim Alloh nozil qilgan narsaga ergashadi va undan o'zga avliyolarga ergashmaydi. Mana shu solat mavzusi turli qirralar bilan ochiqlangan edi. Undan keyingi suralar o'sha Iqro surasidagi navbatdagi keyingi oyatlarga taqobul etadi. Allamal insana ma lam ya'lam, insonni bilmaganini bildirdi degan oyat 8-chi surada sendan anfol haqida so'raydilar. Ya'ni bilmaganlarni so'raganlar. Va ayt anfol Alloh va rasuli uchundir deya boshlanadigan oyat. Va Alloh insonni bilmaganini bildiradi. Bu taqsimotlar va boshqa. Undan keyingi oyat kalla innal insana la yatgha ar-ra'a ustagna.
inson tug'yonga ketadi, boylik orttirish xirsi sababli tavba surasi ana shunga taqobil etadi. Tavba surasi aynan o'sha insonni tug'yonga ketishi haqida. Mushriklar ahdni buzib, kelishilgan sulhni buzib tug'yonga ketgani va buni sabablari davomida ko'rildi. Ahli kitob va ya'ni axbor va ruhbonlar boyliklarni nohaq yeydi odamlarni. Ana shu boylikka qo'ygan ruju xirsi va Allohning yo'ldan to'sadilar. Allohning yo'ldan to'sishi o'sha tug'yonga ketishi. Firavn ham Allohning yo'ldan to'sgan edi, shunisi bilan tog'ot deyilgan edi. Tug'yonga ketganlarni markaz kattalari ham umumiyatla tog'ot deyiladi, chunki ular Allohning yo'ldan to'sadi. Endi navbatda 10-chi suraga keldik. 10-chi sura butun bu ketma-ket davom etayotgan jarayonni yakuni. Inna ila robbika ar-ruj'a. Qaytish Robbing huzuriga, Robbingga. Mana 10-chi surada ko'rib kelyapmizki, boshidan oxirigacha mavzu Allohga qaytish. Nuh qavmi, Musa va Harun va Fir'aun misollarida ko'rildiki, Allohga qaytiladi, Alloh iymon keltirganlarga najot beradi va tug'yonga ketganlarga azob yog'diradi. Xo'p, endi keldik bugungi parchaga. 98-chi oyatdan to 109-chi oyatgacha o'qiymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Men o'z tarjimamdan o'qiyman, o'zbekchasidan. Qaniydi bir shahar bo'lsa-yu iymon keltirsa va iymoni o'zlariga foyda bersa. Yunus qavmi iymon keltirdi. Ulardan bu dunyo hayotidagi xorlik azobini ketkazdik va ma'lum muddat yana bahramand etdik. Bu oyat o'zidan oldingi misollarga alternativ variant taklif etuvchi oyat. Nuh qavmi iymonga kelmadi. Musa va Harun kelib da'vat etgan qavm iymonga kelmadi oxirgi lahzaga qadar. Oxirgi lahzada iymon keltirdim dedi. Firavn misolida keltirilgan, ammo u foyda bermadi. Ana endi bu ikkita xato variantdan keyin to'g'ri variant taklif etiladi. Iymon keltirsa va iymoni foyda bersa. Iymoni foyda berishi nima degani? Iymoni foyda berishi Firavnning iymonidan farqli iymon bo'lishini taqozo etadi. Firavnning iymoni o'lim kelgan paytda iymon keltirdim deya qutulishga bo'lgan urinish. Alloh nazdida qabul bo'ladigan iymon unda iymon emas. Iymon foyda berishi kerak insonga. Iymon foyda berishi uchun inson o'lim kelmay turib iymonga kelishi kerak va o'sha iymoniga muvofiq solih amallar qilish kerak. Ya'ni iymonini tasdiqlash kerak amalda. Iymonini tasdiqlashi kerak amalda. Alloh rizq beruvchi deya iymon keltirgan odam rizqni Allohdan kutadi va rizqni bergan Alloh o'sha rizqqa taalluqli buyruqlari qanday bo'lsa, shuni banda amalga oshiradi. Masalan, Alloh rizq berdi, ya'ni rizqni egasi Alloh banda emas. Alloh o'sha rizqni ma'lum bir qismini muhtojlarga ber deya buyuradi. Muhtojlarga berish kerak. Alloh bir to'g'ri yo'lni ko'rsatdi, o'sha yo'lga ergashishga buyurdi. Va insonlar o'sha yo'lga ergashaman deganda, banda chiqib unga to'sqinlik qilmasligi kerak. Ana shunisi bilan ishonganiga amal qilish bo'ladi. Bir umr qarshi bo'lib o'tgan Firavn oxirida ishondim, iymon keltirdim degani foyda bermagan. Yunusni qavmi iymon keltirdi. Ulardan bu dunyo hayotdagi xorlik azobini ketkazdik. Va ma'lum muddat yana bahramand etdik. Iymon keltirdi degani demakki
iymon keltirishdan keyin solih amallarni qilish va buni oqibatida xorlik azobidan xalos bo'lish nasib bo'lgan. Va ma'lum muddat yana bahramand etdik. Avvalgi azob ketdi, hali keyin yana ma'lum muddat bu endi necha yillar davom etgan. Balki necha nasllar davom etgan. Xullas bahramand etilgan. Albatta undan keyin boshqa qavmlar, nasllar kelgan va yana o'zgargan. Bu xuddi Muhammad alayhisalomning qavmi va islom ummati boshidagi ayni holatni ifoda etadi. Insonlar jahannam olovi yoqasiga kelib qoluvdi, oyatda shunday deyiladi. Alloh arqon tushirdi. Arqon endi Allohning kitobi. Va insonlar unga iymon keltirib birodar bo'ldilar, aka-uka bo'ldilar. Ya'ni dushmanlik ketdi. O'zaro tenglik, adolat o'rnatildi va baxtli, saodatli hayot boshlandi. Xuddi Yunusning qavmi kabi ulardagi xorlik azobi ketkazildi. Arablar yonidagi mushrik va ahli kitob qarshisida xor edi va u xorlikdan chiqib aziz bo'ldilar, kuchli bo'ldilar, ustun bo'ldilar va ma'lum muddat va bundan bahramand bo'ldilar. Keyin yana ular qaytib ketishdi. Yana eski jahiliyat odatlariga, e'tiqodlariga qaytib ketishdi va mahrum bo'lishdi. Azizlikdan ham mahrum bo'lishdi, kuch-qudratdan ham mahrum bo'lishdi, ustunlikdan ham mahrum bo'lishdi. Bugun o'sha mahrumiyatni oqibatlari. Bu Allohning qonuniyati. Birgina Yusuf qavmida emas, barcha qavmlarda. Mana hozir bizning ummatda ham xuddi shu qonuniyat ishlamoqda. 99-chi oyat. Robbing xohlaganida yer yuzidagi barcha odamlar iymon keltirgan bo'lardi. Insonlarni iymonga kelishi Allohni istagiga, xohishiga, irodasiga bog'liq ekan. Oyatni davom etamiz. Sen odamlarni o'zlari istamasa-da ishonishga majbur qilmoqchimisan? Buni bilamizki, Alloh insonlarni o'zlari istashiga bog'liq qilgan iymonga kelish jarayonini. Qarang, oyatda ikki xohlovchi, ya'ni ikki fa'il zikr etilmoqda. Robbing xohlaganida, bu bir xohlaguvchi. Insonlar o'zlari istamasa, ya'ni insonlarni istagi, xohishi zikr etilmoqda, Robbingni xohishi, istagi zikr etilmoqda. Yer yuzidagi barcha odamlar iymon keltirgan bo'lardi agar Robbing istaganda. Buning ma'nosi nima? Insonlarni iymonga kelishini ba'zi shartlarga bog'liq qilgan. Bu Alloh shuni istagan. Va bu shart nimadan iborat ekanligini oyatning davomida ko'ramiz. Odamlar o'zlari istamasa, sen ularni ishonishga majbur qilmoqchimisan? Ya'ni insonlarni iymonga kelishini istamagan holida ularni majburlashga urinishni savol ostiga olmoqda. Qur'onda Alloh savol ostiga olgani biz o'sha savol ustida fikr yuritishimiz, tafakkur qilishimiz, bosh qotirishimizni taqozo etadi. Masalan, Allohdan o'zga ilohlarmi bu osmonlarni yerni yaratgan degan ma'noda yoki Allohdan o'zga ilohlarmi sizlarga rizq beradi degan savol yoki kim ekan u Allohning huzurida shafoat qiluvchi degan savol yoki Alloh azobga hukm qilganini senmi najot berib xalos qilasan kabi savollar beriladi. U savollarni ustida o'ylab ko'rganingizda u savollar insonlarni noto'g'ri e'tiqodiga ishora qiluvchi va ular ustida ozgina tafakkur yuritilsa xato ekanligi tushuniladigan mavzular.
Bu yerde hem kuddu şu. Adamlar istemese sen onlarını imanga mecburlamakçı mısın? Allah istegeni de insanların hammesi iman keltirgen bulardı. Bu ikkala parçanı, ayetini, iki kısmını bağlayanımızda hulası şu. Allah insanlarını öz ihtiyarı bilen imanga gelişini istegen. Eğer Allah istegeni de hiç öz ihtiyarısız bırak gelip mecburlese onu kalbi İçki dünyası da özgarışlar bulup, imanga kelişini Allah eğer istegende, ana şunday kanuniyetini ornatardı. İnsan psikologiyasiga, ruhiyatiga ve peygamberlik daveti kanuniyetiga. Meşun bilen peygamberler kelardı, hemen kılıç bilen mecburlap imanga keltirlerdi, iş biterdi. Ama Allah bunu istemedi. Allah istegene bütünleri başka. Allah'ın istegeni insanlar öz ihtiyarı bilen, öz istegi bilen imanga gelişi. Birinci kanuniyet şu. Başkalarını imanga mecburlaşke ruhsat vermeyen. Bütün Kur'an boyunca peygamberimizge koyuladığın çekilavlardan biri şu. Sen onlarını mecburla uçu emezsen. O özü istemese sen kanday kılıp onlarını mecburlamakçısan ya ki sen mecburlamakçı mısan? Kaf suresinin ahirgi ayetleri de ya ki Gâşiye suresi de ana şu hakkında Allah'ın ayetler var. Ve mâ ente aleyhim bi cabbar. Sen onlar üstüde cabbar emezsen. Mecburlap onların öz ihtiyarıge, isteğige karşı rauşta imanga alıp geliş vekaleti sende yok. Fezekkir bil Kur'ani men yehafu va'idi. Men vadelerimden korkan, tehditlerimden çoşigen insanlarga Kur'an bilen esletme kıl tamam. Seni vazifen o şey esletmeni yetkazış tamam. İmanga geliş kelmeslikni insan özü isteş gerek bir. Ana o'sha o'zi isteganidan keyin Alloh ularni qalbiga iymonni beradi. Ana Allohni istegani shu. Oyatda Robbing xohlasa va inson istasa, istamasa deganidagi ikki taraflama bo'ladigan jarayon mana shu. Banda istaydi iymonga kelishni, haqiqatni va Alloh nasib etadi. Shu bilan iymonga keladi. Inson istamasa bu hidayet, iman degen narsalarını onlarga yalınıp yürüp berilmeydi. Bu inşallah düşünerli buldu. Hop, 100. ayet. Hiçbir can Allah'ın iznisiz, yani kanuniyeti taşkarısı da iman keltirmeydi. Akıl işletmegenlerge ise ricis, şubha taşlaydı. Bu en meşhur ayetlerden, akıl işletiş hakkındaki en köp iktibas keltirilen ayetlerden biri. Yunus surası 100. ayet, 10. sure 100. ayet. Aldığı ayet bilen bağlayanımızda görüldü ki, hiçbir can Allah'ın iznisiz kanuniyeti taşkarısı da iman keltirmeydi degeni, ana ondan aldığı ayet bilen bağlayanımızda çıkadı. Allah insanını öz ihtiyarı bilen, öz istegi bilen imanga gelişini istegen. İnsan özü istemegen de Allah onlarga imanı vermeydi. Hop, kimler, kimlerge iman beriladi, kimlerge iman berilmeydi. İmanga gelişini mana aittik. Allah'ın izni bilen keledi. Yani insan istegen de Allah onlarga beredi. Degen kanuniyet boyunca. Doğumunu okuyumuz. Akıl işletmegenlerge ricis taşlaydı. Ricis, şubha. Ricisini adatta napaklik deyip tercüme kılışadı. Ama biz bu kontekste ricisini şubha dedik. Çünkü imanga keliş, akıl işletiş bu yeguliklerdeki napaklikler ya ki başkalarmaz. Aynen düşünce, tefekkür ve intellektual alandaki
toza bo'lmagan, nopok bo'lgan narsalar. Imonga kelishlari muqarrar bo'lgan yoki imonga kelgan insonlarni Alloh taolo shubha qilmaganlar deydi. Imonga kelganlar va imonlaridan keyin shubhaga tushmaganlar, shakka tushmaganlar. Allohga xolis iymon keltirgan va bu iymonlarida mustahkam turganlar deydi. Iymonga kelmaganlar haqida aytganda ularni shubhalari haqida aytadi. Va ularga xitob qilgan oyatlarda ularni o'sha shubhalarini ketkazishga yo'nalgan oyatlar bo'ladi. Mana masalan, mushriklarni shubhalari bor. Allohni yolg'iz iloh deyishdan to'sib turuvchi shubhalar. Bizni ilohlarimizchi degan shubhalar bor. Biz bularga ibodat qilamiz, bizni Allohga yaqinlashtiradi degan shubhalar. Bular bizni Alloh huzurida shafoat qiladi, hidoyat emas, shafoat qiladi degan shubhalar va hokazo. Bu sura avvalroqda o'sha shubhalar haqida zikr etgan. Alloh bilmaganini bilib qoptimi bular degan oyatlarni eslang, 15-oyatlar atrofida. Ana shular shubhalar. Allohni yolg'iz iloh deya pok e'tiqodga, iymonga kela olmaganlar o'sha shubhalari bilan o'ralashib o'tib ketib qoladi. Aql ishlatmaydi chunki. Aql ishlatsa edi yolg'iz Alloh barcha narsaga hukmron ekanligini anglab yetardi. Uni, ya'ni Allohni hech qanday sherikka, yordamchiga, vositachiga ehtiyoji yo'qligini anglab yetardi. Butun osmonlar yerni yaratilishi ana shunga ishora qilib, shuni isbotlab turar edi shundoq ham. Shuning uchun aql ishlatmagandan keyin o'sha shubhalardan chiqa olmay o'tib ketishadi. 101-oyat. 101-oyat buni tasdiqlaydi. Sen ayt. Osmonlar yerdagi borliqqa nazar soling. Mana. Alloh yagona yakkayu yagona iloh ekanligini anglash uchun Alloh buni borliqda isbotlab qo'ygan. Unga bir nazar solish shuni o'zi kifoya qiladi. Qaysi but, qaysi vositachi, qaysi soxta iloh biror bir narsa yaratdi osmonlar yerda. Biror bir rizq bermoqda, biror bir hayot yoki o'limni bermoqda. O'limdan keyin tiriltirib mukofotu ajru savob yoki azobu uqubatu jazo bermoqda. Yo'q, hech biri. Shuning uchun yolg'iz Allohga iymon keltira olish uchun aqlni ishlatish kerak. Aql ishlatmagandan keyin o'sha shubhalar, ota-bobomiz bunday degandi, bizni arab urfida bunday edi yoki bizni o'tmishdagi katta olimlarimiz bunday degan edi, o'sha ahbor ruhbonlar. Ana shularni shubhalaridan chiqa olmay o'tib ketiladi. Sen ayt. Iymon keltirmaydigan qavmga oyat va ogohlantirishlar foyda bermaydi. Yana keldik insonni o'zini istagiga. Iymon keltirishni istamagan odamga, qavmga oyatlar foyda bermaydi. Qarang, oyatlar foyda bermaydi. Oyat bu payg'ambarni ijodi emas, insonlarni ijodi emas. Oyat to'g'ridan to'g'ri Allohdan kelgan oyat. Allohdan kelgan oyat yetib borsa ham iymon keltirmaydi. Nega? Chunki niyati yo'q, istagi yo'q, to'g'ri yo'lni istayotgani yo'q. Va ogohlantirishlar endi payg'ambarni ogohlantirishi va iymon keltirganlarni ogohlantirishi. Ular ham foyda bermaydi. Allohdan kelgan oyat foyda bermagandan keyin insonlarni ogohlantirishlari ham foyda bermaydi. Bundan oldingi qismi bilan bog'laydigan bo'lsangiz, osmonlar va yerga, osmonlar va yerdagi borliqqa nazar soling. Nazar solib aql ishlatganlarida edi bu oyat kelsa ham, kelmasa ham
Peygamber ogohlantirsa ham, ogohlantirmasa ham, ular Allohdan o'zga iloh yo'q ekanligini ko'rib, bunga amin bo'lar edi. Ammo aql ishlatmagandan keyin foydasi yo'q. 102. Nahotki ular ham o'zlaridan oldingilarga kelgan kabi kunlarni kutishyapti. Iymon keltirmaganlarni oqibati qanday bo'lardi? Ana Nuhni qavmi, ana Musa va Xorun borib ogohlantirgan qavm, Firavn va uni qavmi nima keldi oxir oqibatda, nimaga erishdi? Halok bo'ldi, yo'q bo'ldi. Allohning azobiga qoldi. Bular shuni kutyaptimi? Bu degani bundan boshqa nima keladi ularni endi boshiga? Bularni boshiga kelishi mumkin bo'lgan kunlar ikki xil kunlar. Biri mana shu Firavn va Nuh qavmini boshiga kelgan kabi kunlar, yoki agar iymonga kelib iymoni foyda bersa Yunus alayhisalomni qavmi kabi boshiga kelgan xayrli kunlar, azobdan xalos bo'lish va ma'lum muddat bahramand bo'lish. Bular endi iymonga kelmagandan keyin birinchi ehtimol qoladi. Ana shunday mu'minlarga najot bermoq zimmamizdagi haqdir. Alloh mu'minlarga najot berishni zimmasiga olgan va bu haq. Mu'minlarni Allohdagi haqqi. Xuddi Nuh va yonidagi iymon keltirganlarga najot berganidek, xuddi Musa, Harun va iymon keltirganlarga najot berganidek, Muhammad va yonidagi mu'minlarga ham najot beradi Alloh. Ularga destek, medet, yordam beradi va oxirida fath nasib bo'ladi. Qarshidagi kofirlarga mana surani avvalida Qur'onni o'zgartir, boshqa Qur'on keltir deyotganlar bor edi. Shafoat oradagi vositachilarni ulug'laydiganlar bor edi. Ularning hammasini boshiga keladigan kun Nuh qavmi va Firavnni kuni. 104. Sen ayt, ey odamlar, agar mening dinimdan shubhada bo'lsangiz, siz Allohdan o'zga qullik, ya'ni xizmat qilayotgan narsangizga men qullik qilmayman, xizmat qilmayman. Balki sizlarni vafot toptiradigan Allohga qullik, xizmat qilaman. Men yolg'iz unga iymon keltirgan ishonganlardan bo'lishga buyurilganman. 105. Hanif bo'lgan holda ushbu dinni qoim etishga yuzlan va aslo mushriklardan bo'lma. Mana buyurilgan buyruqlar mana shular. Allohdan o'zgaga aslo duo qilma. Ular senga foyda ham, zarar ham bera olmaydi. Agar ularga duo qilsang, nohaqlik, zulm qilganlardan bo'lasan. 107. Agar Alloh senga biror zarar yetkazsa, undan o'zga uni ketkazuvchi yo'qdir. Agar senga biror yaxshilikni iroda qilsa, uni to'xtatuvchi ham yo'q. U yaxshilikni o'z qullaridan xohlaganiga beradi. Uning o'zi kechirimli va rahimli va rahimdil. Mana shu Allohni buyurgan buyruqlar 105-chi va 107-chi oyatlar. Sen ayt, 104-dan endi alohida to'xtalamiz. Sen ayt, agar meni dinimda shubhada bo'lsangiz, dinim deb nima aytilmoqda? Din kalimasi ilk nozil bo'lgan suralarda 98-chi surada keladi va 107-chi surada keladi masalan va 109-chi surada keladi. 98-chi surada keladiki Dinul qayyima va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahu ad-din hunafa va yuqimu as-salata va yu'tu az-zakata va zalika dinul qayyima. Ularga, ya'ni tarix mobaynida ahli kitob va mushriklarga buyurilgan buyruq faqatgina quyidagilar edi. 2.
Yuqimu as-salata ko'rsatilgan yo'l-yo'riqqa ergashish va yu'tu az-zakata va uni pokiza tutish, aralashtirmaslik. Na shirk, na xurofat, na uydirma, hech narsa aralashtirmaslik. Va buni ma'nosi ya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Men ataylab salat va zakotni oldin o'qidim. Bu ikkalasi o'zidan oldingi ikki narsani umumlashtirilgan termini. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Mana bu yerda ikki narsa bor. Allohga ibodat qilish, ya'ni xizmat qilish. Mukhlisina lahu din. Dinni unga xolis qilgan holda. Dinni Allohga xolis qilgan holda unga ibodat qilish degani, undan o'zgaga ibodat qilmaslik degani. Bu bir qirrasi, ikkinchi qirrasi diniy mavzuni faqatgina Alloh bilan cheklash degani. Alloh nozil qilgan kitob bilan cheklash. Insonlarni biror uydirmasini Allohni dini darajasiga olib chiqmaslik. Davomidagi hunafa, haniflar degani aynan mana shuni bildiradi. Ya'ni inson ijod etgan diniy narsani Allohni dini sifatida qabul qilmaslik. Ana shunaqalarga hanif deyiladi. Lug'atlarda hanif kalimasi ota-bobovani diniga qarshi chiqish degani. Hanif deb ota-bobovani diniga qarshi chiqish degani. Ibrohim alayhissalom Qur'onda hanif deyiladi. Ya'ni ota-bobodan kelayotgan shirk yoki xurofat yoki botil dinlarga ochiqchasiga qarshi chiqish degan. Endi 98-chi suradagi hunafa haniflar bo'lgan holda degani aynan o'tmishdan kelayotgan insoniy ijod bo'lgan dinlarni rad etgan holda. Ya'ni Allohga yolg'iz o'ziga ibodat qilinadi, unga sherik qo'shmagan holda va diniy mavzularni faqatgina Alloh nozil qilgan kitobdan oladi. Va inson ijod etgan din va dinlardan voz kechadi. Mana shuni va yuqimu as-salata va yutu az-zakata. Mana shuni davomida ikkita Qur'oniy atama bilan nomlaydi. Salatni qoyim qilish va zakotni ado etish. Salatni qoyim qilish ya'budullaha degani. Allohga ibodat xizmat qilish ichida butun ilohiy buyruqlar va yo'l-yo'riqlar hammasi kiradi. Va yutu az-zakat pokiza kelish, poklik keltirish degani o'sha hanif bo'lish degani. Hanif bo'lish degani bu bilan bog'laganimizda insonlar ijod etgan, qo'shgan ilova yo uydirma yo boshqa narsalardan pokiza tutish degani. Bu dinni. Va zalika dinul qayyima. Mana shu qayyima dinidir. Hech qachon o'zgarmaydigan to'g'ri dindir. Qoyim qilinadigan dindir. Birinchi din kalimasi mana shu joyda keladi. Ikkinchi din kalimasi 107-chi surada keladi. Araytalladi yukazibu biddin. Bu dinni yolg'onga chiqaruvchini ko'rdingmi deya. Bu dinni degan din qayerda din? Bu oyat o'zi birinchi oyat. Undan oldin hali din haqidagi oyat yo'q bu surada. Bizni kontekstual o'qishimizda undan oldingi suraga qaraladi. Undan oldingi sura Quraysh surasida din kalimasi o'rnida dinni ta'rifi berilgan. فليعبدوا رب هذا البيت كوردزمه بين سوره 98 سوره ديام ليعبدوا الله ايده الله كعبادت قلسنلار deyilgandi va shuni din deyilgandi bu joyda endi Quraysh surasida فليعبدوا رب هذا البيت mana shu bayt robbiga ibodat qilsinlar deyilmoqda buni davomida ya'ni keyingi surada mana shu dinni yolg'onga chiqaruvchilar deyapti. Ya'ni yolg'iz Allohga ibodat qilish dinini
yolg'onga chiqaruvchilar. Xo'p, bu dinni ta'rifi nima? Quraysh surasida. Quraysh surasida allazi at'amahum min ju' va amanahum min xavf deyiladi. Bir tarafta Alloh, ya'ni mana shu baytni Robbi rizq bergan. At'amahum min ju' ochlik paytida ularni to'ydirgan degani rizq bergan. Va amanahum min xavf tinchlik omonlik bergan. Rizq va tinchlik omonlik moddiy va ma'naviy yoki moddiy va ijtimoiy Allohning ne'matlari sanalmoqda va bunga javoban buni shukronasi sifatida Allohni yolg'iz o'ziga ibodat qilish buyurilmoqda. Allohni o'ziga yolg'iz o'ziga ibodat qilish degani aynan mana shu ikki ne'matga asoslangan, mana shu ikki ne'mat bilan bog'liq shukrona. Moddiy va ma'naviy. Ochlik paytida to'ydirish va xavf xatar paytida boshpana berish, tinchlik, omonlikni ta'minlash. Haqiqatan undan keyingi surada bu dinni yolg'onga chiqaruvchini ko'rdingmi deganda aynan mana shu narsalarni yolg'onga chiqarish sanab o'tiladi. Ara'ayta allazi yukazibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim va la yahuddu ala ta'amil miskin. Yetimni haydaydi. Ya'ni himoyasiz, boshpanasiz odamga tinchlik, omonlikni ta'minlamaydi. Va la yahuddu ala ta'amil miskin. Miskinni taomlantirishga qiziqtirmaydi. O'zi ham boshqalarga ham. Mana shuni dinni yolg'onga chiqarish deydi. Dinni yolg'onga chiqarish deydi. Xo'p, ana endi qaytamiz Yunus surasiga. Yunus surasida deyilmoqdaki 104-oyatda edik. Ey odamlar, agar mening dinimdan shubhada bo'lsangiz, mana Allohdan kelgan din mana shu. Alloh sizlarga rizq berdi, omonlik berdi. Siz ham bu rizqni, bu omonlikni boshqalar bilan baham ko'ring, boshqalarga ham bo'lishing. Infoq etib bering va boshqalarning ham tinchligini ta'minlang. Bundan oldingi so'ralarda ko'rdikki, asosiy muammo mana shu ikki narsa. Boylik, bu rizqlar faqat meniki bo'lsin degan hirs, ikkinchi va bu hirsni davomi faqat meniki bo'lsin degan hirs oqibatida boshqalardagi rizqni tortib olish. G'asb deydi. Nimada? Turkchada deyman. G'asb deydi. G'asibin deydi. Talon-toroj. Ana shu bilan tinchlik ham ketadi, osoyishtalik ham ketadi, qarshilik qiluvchilarni o'ldirishlar, urushlar chiqadi. Urushlarning sababi aynan o'sha tabiiy resurslarni o'ziga olish. O'tmishda endi rizqlar deymiz, hozir neft, energiya resurslar, boyliklar va hokazo hokazolar. Qayerda urush bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyda nimanidir qo'lga kiritish. Qur'onda ularning hammasi o'sha istig'no kalimasi bilan aytiladi. Boylik, ko'proq boylik, boylik va yana ko'proq boylik qo'lga kiritish. Xirsi. Mening dinimda shubhada bo'lsangiz, deb turib, nima uchun shubhada bo'lasiz va bu shubhangizni mana oldingi 100-oyatdagi rijs bilan bog'lab tushunadigan bo'lsak, chiqadigan xulosa shu. Imonga kelmayotgan odamlardagi rijis, nopoklik ayni o'sha shirklar bilan bog'liq. 100-oyatda ham aytgan edik, Alloh yolg'iz o'zi hech qanday vositachiga orachi u ham endi turkcha. Oradagi vositachiga, vasilalarga ehtiyoji yo'q. Buni anglash uchun Allohni yaratgan osmonlar va yerni yaratishdagi qudratini ko'rish yetarli. Ammo shafoatchilar, ota buvamiz, shayxlarimiz, pirlarimiz, ahboru ruhbonlarimiz deya shubhalardan qutulolmaganlar o'sha shubha bilan o'tib ketadi. Ya'ni shubhalarga mana endi javob keltirmoqda 104-oyatda. Siz Allohdan o'zga qullik qilayotgan narsangizga men qullik qilmayman
Kafirun surasini bu yerdagi perifrazi. Sizlarni vafot toptiradigan Allohga qullik qilaman. Boya aytgandik, din kalimasi avvalgi suralarda 98, 107 va 109-chi sura degandik. 109-chi sura aynan Kafirun surasi. U yerda deyiladiki, lakum dinukum valiya dini. Sizlarni diningiz o'zingizga, meni dinim o'zimga. Meni dinim nimadan iborat ekanligi mana bu oyatda e'lon qilinmoqda. U oxirgi qisqa suralarda, keyingi 3 surada e'lon qilinadi. Qul bilan boshlanadigan Ixlos, Falaq va Nos surasidan. Ana shu meni dinim degan bir deklaratsiya. Xo'p, men yolg'iz unga ishonganlardan bo'lishga buyurilganman. Ya'ni sizlarni soxta ilohlaringiz botil. Ularga ishonisham, iymon keltirisham yo'q bu dinda. Rad etish bor faqat. Undan keyin Hanif bo'lgan holda ushbu dinni qoim etishga yuzlan va aslo mushriklardan bo'lma degan buyruq kelgan. Hanif mana 98-chi surada ko'rganimizdek. Sizlar ijod etgan, ota-bobongizdan kelayotgan butun bu dinlarni hammasini rad etaman. Dinni qoim qilishga yuzlan. Dinul qayyima qoim qilinadigan din. Va aslo mushriklardan bo'lma. Qarang, bitta buyruq bor va ikkita qaytariq bor. Hanif bo'l degan buyruq bor. Dinni qoim etishga yuzlan, ya'ni uni bir qismi. Va mushriklardan bo'lma. Mushriklardan bo'lma degan qaytariq bor. Undan oldin Allohdan o'zga hech kimga ibodat qilma degan buyruq bor. Allohdan o'zgiga ibodat qilma degani mana 106-chi oyatda konkret duo bilan bog'liq keladi. Allohdan o'zgiga aslo duo qilma. Ular senga foyda ham, zarar ham bera olmaydi. Allohdan o'zgalar o'sha mushriklarni ulug'lab yurgan soxta ilohlari. Ularni foyda ham, zarar ham bera olmaydiganlar demoqda. Ya'ni qo'rqishga umuman asos ham yo'q. Ularda biror bir narsa yetkazish qudrati ham yo'q. Agar ularga duo qilsang, nohaqlik zulm qilganlardan bo'lasan. Zulm kimga qarshi qilingan zulm bo'ladi bu? Allohga qarshimi yoki boshqa kimga qarshi? Inson o'ziga qilgan zulm bo'ladi. Allohdan o'zgiga duo qilgan odam shirkka kiradi va Allohdan keladigan madaddan mahrum bo'ladi. Va o'sha shubhalar bilan o'tib ketadi. Iblisga ergashgan bo'ladi, shaytonga. Va shayton va unga ergashganlarning oxir-oqibati jahannam azobi. Kim bunga sabab bo'ldi? Inson o'zi. Iymonga kelish kelmaslik insonning ixtiyorida ekanligini o'qidik mana. Inson istamasa, uni Alloh ham majburlab o'tirmaydi, payg'ambarlarga ham ruxsat bermagan majburlashgan. Inson iymonga kelishni istasa, o'ziga yaxshilik qilgan bo'ladi. Iymonga kelmay mushrik holatda o'tishni istasa, o'ziga o'zi jabr qilgan bo'ladi. Chunki joy jahannamda. Mana hali bir sog'liqqa zarar beruvchi narsalarni iste'mol etadiganlar bor. Masalan, giyohvand moddalar iste'mol qiluvchilar. Unga odamlar aytadiki, senga nima kerak bor joningga jabr qilib? Ertaga kasal bo'lasan, invalid bo'lasan, doktorma doktor yurasan. U endi quloq solmaydi, davom ettiradi. Voy, kayf bo'lyapti, mazza deya. Ammo saldan keyin haqiqatan noygiron bo'ladi. Sog'lig'i ketadi. Kasalxonama kasalxona, doktorma doktor yuradi va yoshlan o'lib ketadi. Ana unga keyin odamlar aytadi, yoshgina o'z joniga o'zi jabr qildi deya. Ana shu kabi ma'no bu yerda. Shirk Allohdan o'zgiga duo qilish bilan o'zingga jabr qilgan bo'lasan deyilmoqda. Agar Alloh senga biror zarar yetkazsa, undan o'zga uni ketkazuvchi yo'q. Allohdan o'zgiga duo iltijo qilish bema'ni ekanligini uqtiruvchi, quvvatlovchi, mustahkamlovchi oyat bu. Allohdan senga biror zarar yetsa,
uni faqat Alloh ketkazishi mumkin. Boshqalardan umid qilib yurmanglar. Agar senga biror yaxshilikni iroda etsa, uni to'xtatuvchi ham yo'q. Allohdan keladigan yaxshilikni na biror arvohlar, na bu mushriklarning butlari, na tiriklari, na o'liklari hech biri to'xtatib qola olmaydi. Ya'ni senga keladigan yaxshilik va zarar to'lig'icha Allohdan. Uni keltiradigan ham, ketkizadigan ham Alloh. Shuning uchun duoyi, iltijoni, umidni, tavakkulni yolg'iz va faqat Allohga qilish kerakligi uqtirilmoqda. U yaxshilikni o'z qullaridan xohlaganiga beradi. Uning o'zi kechirimli va rahimdil. Yaxshilikni o'zi xohlaganiga, qullaridan xohlaganiga beradi. Biz ataylab mana shu shaklda tarjima qilganmiz, chunki xohlagani Alloh xohlagan bo'lish kerakmi? Ya'ni xohlashni foili, subyekti Alloh bo'lish kerakmi yoki qullardan kimni xohlasa xohlovchilarga beradimi? Har ikkala tarafga ham ishlaydigan ma'no shu. 100-chi yoki 99-chi oyatlarda shuni ko'rgan edik. Banda istasa Alloh istaydi beradi. Banda istamasa Alloh ham bermaydi. Bu joydagi yaxshilik o'sha Allohdan keladigan hidoyat deb oladigan bo'lsak yoki iymonga kelish deb oladigan bo'lsak, buni o'sha oyatlar bilan bog'lab tushunganimizda tugal manzara chiqadi. Ya'ni Allohning bandalari orasida to'g'ri yo'lni, hidoyatni, iymonni istaganlarga Alloh beradi. Buni yolg'iz Allohdan kelishi, yaxshilik ham, ya'ni foyda ham, zarar ham yolg'iz Allohdan keladi. Uni to'xtatib qoluvchi, ketkazuvchi Allohdan o'zga hech kim yo'q degan e'tiqodga kelgan inson, demakki, iymonga tavhidga kelgan bo'ladi. Va undaylarni Alloh kechiradi va ularga rahim shafqat qiladi. Alloh o'zi kechirimli va rahimdir. Xo'p, oxirgi oyatlarga kelyapmiz. Sen ayt. Ey odamlar, sizga Robbingizdan haq keldi. Kim to'g'ri yo'lga yursa, o'z foydasiga. Kim to'g'ri yo'ldan ozsa, o'z zarariga. Men sizning ustingizda vakil emasman. Bu mana endi bugungi o'qigan oyatlarimizni bir yakunlovchi, yakuniy bir xulosa mohiyatidagi oyat. Ya'ni kim iymonga kelsa, o'ziga o'zi yaxshilik qilgan bo'ladi, bu iymoni o'ziga foyda beradi. Kim iymonga kelmasa, to'g'ri yo'ldan ozib ketsa, o'ziga jabr qilgan bo'ladi. Zarari o'ziga. Mana Nuhni qavmi, Firavn va boshqa-boshqalar. Men sizni ustingizda vakil emasman. Vakil nima degani? Vakil istagan paytda aralashishi mumkin bo'lgan degani. Istagan paytda aralashishi mumkin degani. Guvoh vakil ko'pincha yonma-yon yoki bir o'rinda boshqasi sinonim sifatida keltiriladi. Orasidagi farq ham shu. Guvoh degani kuzatib turadi, lekin aralashmaydi. Ko'rib, eshitib, bilib turadi va lekin aralashmaydi. Vakil ko'rib, eshitib, bilib turadi va aralashadi. Istagan paytda aralashishi mumkin. Allohga tavakkul, Allohga tavakkal degani ham shu. Alloh ko'rib, bilib, eshitib turibdi va lozim bo'lgan paytda aralashib madad beradi va bizni ustun qiladi. Masalan, dushman bilan jangga kirishgan paytda shunday deyiladi. Tavakkaltu alallohi deydi, Allohga tavakkal deydi. Bo'ldi. Jangga kirishib ketadi. Alloh o'zing guvoh bo'l degan joylarda Allohni aralashuv emas. Alloh ko'rib, bilib, eshitib turishi qasd etiladi. Allohga tavakkal degani Allohni aralashuvi umid qilingan joyda bo'ladi. Bu joyda deyilmoqdaki, men sizning ustingizda vakil emasman. Iymonga kelmaydigan bo'lsangiz, sizni jazolab, majburlab aralashish vakolati menda yo'q.
sizga Robbingizdan haq keldi. Robbingizdan kelgan haq Robbingizni huzurida hisob beriladigan haq. Ya'ni sizlarga aralashib jazolab yoki mukofotlash vakolati yo'q. Robbingizni huzuriga borasiz va hisobini berasiz. Eng oxirgi 109-oyat. Sen o'zingga kelgan vahiyga ergash. Buni payg'ambarimizga bo'lgan tavsiya. Sen o'zingga kelgan vahiyga ergash va Allohning o'zi hukm etguniga qadar sabr qil. U hukm qilguvchilarning yaxshirog'idir. Sen o'zingga kelgan vahiyga ergash. Bu surani 15-oyatida aytilgan ma'no edi. Men o'zimga kelgan vahiyga ergashaman deyilgan edi. Bu nima uchun aytilgan edi? Kofirlar kelib turib, bu Qur'onni o'zgartir, boshqa Qur'on keltir kabi narsalarni eshitishardi. Nima uchun edi bu? Allohni huzuriga qaytasizlar, tirilish bor, jannat va jahannam bor degan ogohlantiruv yoqmadi mushriklarga va boshqa ahli kitob kofirlarga yoqmadi. Ular istamas edi. Ular Allohning huzuriga qaytib borib javob berish degan narsani bor bo'lishini istamas edi. Ular uchun eng qulayi shu ediki, yashaymiz, o'lamiz, o'tib ketaveramiz. Yashaymiz, o'lamiz, o'tib ketaveramiz. Wa ma yuhlikuna illa dahr. Bizni faqat dahr, charxiy falak, falakning gardishi, zamoni zayli bilan yashaymiz, o'tib ketaveramiz. Qaytib tirilib jazolanish yo'q derdi. Ular istamas edi mas'uliyat va jazoni. Shuning uchun derdiki, o'zgartir. Allohni huzuriga qaytasan degan joyini o'zgartir yoki butunlay boshqa Qur'on keltir. Ana shunga javoban Alloh o'rgatgan ediki, men faqat o'zimga qilingan vahiyga ergashaman. Ana shunga yana ta'kid bilan bu sura yakunlanmoqda. Va hukm Allohning hukmi kelgunicha sabr qil. Va Alloh eng yaxshi hukmni qiluvchi. Xo'p, Yunus surasi Alif Lam Ro bilan boshlangan edi. Allohni huzuriga qaytish, qiyomat kuni jazo mukofot mavzusi ochilgan edi va oyatni surani oxirgi oyati ham ana shu bilan yakunlanmoqda. Allohning hukm qilishi va Alloh hukm qiluvchilarni yaxshi rog'i. Kitobni boshlanishida Alif Lam Ro tilka ayatul kitabil hakim deyilgan edi. Hakim, hukm surani oxirgi oyatida ham Alloh o'zi hukm etgunigacha sabr qil. Yana Allohning hukmi u hukm qiluvchilarni yaxshirog'i. Yana Allohning hukmi. Hukm nima edi? Hukm bir narsani tugashi edi. Bir narsani yakuni. Kitabul hakimni biz degandikki, bu tamomlanish, nihoyasiga yetish qonuniyati. Ya'ni Allohning huzuriga qaytish qonuniyati. Xo'p, bu bilan Yunus surasini tamomlagan bo'ldik. Keyingi sura Hud surasi 11-sura. Aynan mana shu oxirgi oyatlarni kengaytirib bayon qilinishi. Bugun o'qidikki, Allohdan o'zgaga duo qilma. Yolg'iz Allohga ibodat qil. Sizlar ibodat qilayotgan butlarga men aslo ibodat qilmayman. Hanif bo'lgan holda bu dinni qoyim etishga yuzlangan va mushrik bo'lmagan holda Allohga ibodat qilish buyurilgan kabi mana shularni kengaytirilgan tarzdagi bayoni keyingi surada keladi. Surani avvalida yolg'iz Allohga ibodat qiling. Men undan sizlarga yuborilgan ogohlantiruvchiman degan ma'nolar bilan boshlanadi. Bu endi keyingi yakshanba kungi suhbatimiz mavzusi. Hozirlikcha mana shu. E'tiboringizlar uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.